Assalomu alaykum musiqa darsi ixlosmandlari, aziz o'quvchilar. Sizlar bilan bugungi musiqa darsi ko'rsatuvida ko'rsatganimizdan juda ham mamnunman. Hozirgi boshlagan kuyim Quvnoqozlar kuyi. Sizlar bilan o'tgan darsimizda uyga vazifa qilib, aynan shu kuyda, ya'ni Quvnoqozlar kuyini uyga vazifa qilib berganim. O'ylaymanki, aziz o'quvchilar, sizlar aynan uyda o'z uyga vazifalaringizni a'lo darajada bajarib, a'lo darajada o'zlashtirib boryapsizlar degan umiddaman. Bugun darsimiz davomida etyud mashqlarimizni yana davom etib o'rganishni boshlaymiz. Hozir birinchi navbatda qo'llarimizni qizdirib olmoqlik uchun o'tgan darsimizda re minor gammasini ijro qilib o'rgangan edik. Bugun esa sizlar bilan la minor gammasini ijro qilamiz. Sababi nega aynan re minor gammasidan birdaniga la minor gammasiga o'tayapmiz degan savollaringiz bo'lsa, sababi shundaki, re minor gammasida bitta si bemol alteratsiya belgilari bo'ladigan bo'lsa, la minor gammasida umuman alteratsiya belgilari yo'q, faqatgina sof tovush qatoriga ega bo'lgan o'sha notalar ijro qilinadi. La minorimiz paralel, ya'ni yondosh tonallik deb aynan do major bilan yondosh tonallik bo'lganligi sababli la minorimizda umuman kalit belgilari, ya'ni o'sha alteratsiya belgilari umuman yo'q. Shu sababi aynan sizlar uchun, aziz o'quvchilarimiz uchun qiyinchilik tug'dirmasligi uchun bugun darsimizni boshlashdan, ya'ni o'sha mashqlar bilan boshlaymiz. Albatta o'sha la minor gammasi bilan boshlaymiz. Bunda bizda la minor mana sol simidagi ikkinchi pardadagi tovush bilan boshlanadi mana. Har doimgidek 4 talik zarblar bilan pastga, yuqoriga, pastga, yuqoriga shtrixlarda ijro qilamiz. Ana aziz o'quvchilar, sizlar bilan hozir la minor gammasini 4 talik zarblar bilan ijro qildik. Ana endi sizlarga o'sha qaysi barmoqlar qaysi pardalarga joylanishi haqida aytib o'taman. Birinchi barmog'imiz o'sha aynan la tovushida turadi. Bu sol simidagi ikkinchi pardaga to'g'ri keladi. Ikkinchi barmog'imiz sol simidagi 4-chi pardaga to'g'ri keladi. Bu si notasi bo'ladi. La si do. 3-chi barmog'imiz esa 5-chi pardaga to'g'ri keladi. La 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 si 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 do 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 do. Ana undan keyin 4-chi barmog'imizni mana bu 7-chi pardadagi re notasiga qo'ysak ham bo'ladi yoki bo'lmasam ochiq bizda tayyor bo'lgan re simini ijro qilsak ham bo'ladi. Biz ochiq re simini ijro qilamiz. Bu ham o'zimizga qulay bo'lishligi uchun. Ana undan keyin re simidagi 2-chi parda, ya'ni mi notasi, mi. Re simidagi 3-chi pardamiz fa notasi. Re simidagi 5-chi notamiz sol notasi. Eslab qolyapsizlar? Sol simimizda 2-chi, 4-chi 5-chi pardalar ijro qilingandi. Re tovushidan keyin mana re tovushi 2-chi parda, 3-chi parda, 5-chi parda. Ana undan keyin esa re simidagi 7-chi pardagi 1-chi barmoqimiz qo'yamiz. 4 marta la notasini ijro qildik. Endi 7-chi parda va undan keyingi mana bu 2-chi barmoqimizni 9-chi pardaga qo'yamiz. 10-chi pardaga 3-chi barmog'imiz qo'yamiz. 4-chi barmog'imizni esa 12-chi pardaga qo'yamiz.
Ondan keyin xuddi shu tartibda barmog'imizni birin ketin mana pastga tushiramiz. Bu 7-chi parda la torida. 7-chi parda la torida. 8-chi parda bizda 2-chi barmog'imiz qo'yamiz fa notasi. 10-chi pardamiz sol notasi, bunga 3-chi barmog'imizni qo'yamiz. Va eng oxirgi 4-chi barmog'imizni la tovushiga qo'yamiz. Bu bizda 12-chi pardaga to'g'ri keladi. Ana endi shu tartibda orqaga qarab ijro qilib sizlarga ko'rsatib beraman. Mashqimizni boshlayotganda ochiq reydan foydalangandik. Ana endi orqaga qaytishda esa yopiq re, ya'ni o'sha 4-chi barmoqimiz bilan re tovushini ijro qilib o'tib ketamiz. Bunda 4-chi barmoqimizni 7-chi pardaga qo'yamiz. Mana aziz o'quvchilar, sizlar bilan hozir la minor gammasidagi barmoqlar joylashuvini o'rganib oldik. Ana endi pastga yuqoriga, pastga yuqoriga bo'lgan to'rttalik zarb bilan la minor gammasini ijro qilishni boshlaymiz. Albatta bu aynan sizlar uchun sal tezlik qilishi mumkin. Bu tempimiz men asliroq tempda qaytadan boshlayman. Hozir 4 talik zarb bilan astaroq bo'lgan tempda ijro qildik. Ana endi 3 talik zarblar bilan, ya'ni pastga, yuqoriga, pastga, pastga, yuqoriga, pastga bo'lgan zarblar bilan davom etamiz. Uchtalik zarblar bilan ham ijro qildik. Ana endi esa pastga, yuqoriga, pastga, yuqoriga bo'lgan zarblar bilan, ya'ni ikkitalik zarblar bilan ijro qilamiz. Qilamiz.
ikinci marotaba icra qilganimda salgina tezroq icra qildim. Sababi asta-sekinlik bilan tezroq icra qilishga asta-sekinlik bilan qadam qo'ysak bo'ladi. Mana misol uchun tezlikda davom etyapmiz. Mana shu tezlikdan ozgina tez, ozgina, juda ham ozgina bo'lgan miqdorda tezlik qo'shamiz. Bilinar bilinmas. Va bu asta-sekin qo'llarimizni chiniqtirib va bu asta-sekin qo'llarimizni chiniqtirib, mohirona ijro qilishimizga qo'llarimizni tarbiyalab boradi. Ya'ni misol uchun, bu yillar davomida yoki bo'lmasam o'rganishingiz jarayonida yoki bundan ham tez bo'lgan. Asta-sekinlik bilan mohirona ijro qilishga qo'llaringiz o'zi tarbiyalanib boradi. O'shaning uchun ham hozir ijro qilganimdek ohistalik bilan birin sekin ozgina ozgina miqdorda tezlik qo'shib asta sekin o'rgansak bo'ladi. Lekin birdaniga aynan tezlikka qiziqib aynan o'sha rubob primani tezroq o'rganish maqsadida birdaniga tezlikka qiziqib bir maromida bir tekis ijro qilishda agar unutib qo'yadigan bo'lsak biz mohir sozanda bo'lishga qiynalib qolamiz. Sababi biz oldimizga maqsad qo'yganmiz, aziz o'quvchilar, sizlar bilan, ya'ni o'sha mohirona sozanda bo'lishga, eng namunali sozanda bo'lishni maqsad qilganmiz. Shuning uchun ham mohirona sozanda bo'lish uchun ohista, ya'ni o'sha astaroq, bir me'yorida ijro qilishni o'rganishimiz kerak bo'ladi. Ana endi esa bittalik yuqoriga bo'lgan zarblar bilan ijro qilamiz. Sababi avvalgi darslarimizda aytib o'tganimdek, yuqoriga bo'lgan bizning zarblarimiz qo'llarimizni pastga bo'lgan zarblarimiz bilan, ya'ni o'sha bir-biriga bo'lgan tengligini ushlab turadi. Qo'llarimizning kuchini tengligini ushlab turadi. Mana aziz o'quvchilar, xuddi shu joyi sizlarda esingizda qolishini xohlardim. O'z nota daftarlaringizga yozib olsangizlar ham bo'ladi, esdalik uchun, ya'ni o'sha eslab uyda dars qilish uchun. Xuddi mana shunday qilib xuddi shu tezlikda xuddi shu yuqoriga bo'lgan zarb bilan 5 daqiqa ijro qilishimiz kerak bo'ladi. Bu sizlarga uyga vazifa va 5 daqiqa pastga bo'lgan zarblar bilan. Besh daqiqa bo'lmaguncha buni to'xtatmasdan xuddi shunday davom etib turish kerak bo'ladi. Hozir men pastga bo'lgan zarblar bilan ijro qilyapman.
5 daqiqa yuqoriga bo'lgan zarblar bilan, 5 daqiqa pastga bo'lgan zarblar bilan. Xuddi shunday, har bitta gammamizda, ya'ni har bitta mashqlarimizda xuddi shunday. Bundan buyog'iga vaqtga qo'yib agar ijro qiladigan bo'lsak, bizga yanada foydaliroq va darsimiz unumliroq, ya'ni tezroq natijaga erishishga harakat qilgan bo'lamiz. Aynan shu jarayon esinglarda qolishni xohlagan bo'lardim. 5 daqiqa pastga bo'lgan 5 daqiqa, yana yuqoriga bo'lgan 5 daqiqa, pastga bo'lgan 5 daqiqa. Jami bo'lib sizlarda 20 daqiqa vaqtingiz ketadi. Xuddi shunday davom etasizlar. Ana endi sizlar bilan bugun Komarovskiy yozgan 3-chi etyudni o'rganishni boshlaymiz. Sababi etyud ham bizda ijro imkoniyatlarimizga, ijro mahoratlarimizni oshirishga, musiqani his qilishimizga, musiqani nafaqatgina eshitib, balki tinglashni o'rganishimizga yordam beradigan mashqlardan biri. Bu 3-chi etyudimiz La major gammasida 4-4 o'lchovda yozilgan, tezligi esa allegretto tempida. Hozir sizlarga o'sha jumla, ya'ni o'sha sizlarga avvalgidek tushuntirganimdek takt-ma-takt sanab ijro qilishni o'rgataman. Birinchi bo'lib etyudimiz La notasidan boshlangan ekan. Bu ya'ni la si la si, undan keyingisi si la si la si. Bizda hozir men sizlarga pastga yuqoriga qilib ijro qildim. Kuyimiz aynan birinchi tovushi la notasidan, ikkinchi tovushi si notasidan boshlangan. Bu qanday bo'ladi? La si. Bu kuyimizda barcha zarblarimiz faqatgina pastga bo'lgan zarblar bo'lar ekan. Bu qanday bo'ladi? Birinchi sizlarga 4 ta taktini ijro qilib beraman. Mana. Hozir 4 ta taktini ijro qildim. Bizda birinchi la si la, bizda birinchi la si la si la si do re. Bizda aynan la majorda yozilganligi sababli kuyimizda alteratsiya belgilari bor. Bular fa diyez, do diyez, sol diyez. Ya'ni o'sha fa notasiga kelganda fa diyez notasini bosamiz, do notasiga kelganda do diyez notasini bosamiz va sol notasiga kelganda sol diyez notasini bosamiz. Bizda hozir la si la si la si do, do ni o'zi emas, balki aynan shu do diyezni bosishimiz kerak bo'ladi. Do re. Bizda bu birinchi taktimiz 8-talik notalardan iborat. O'lchovi 4-4 o'lchoviga teng. Bunda 1 i 2 i 3 i 4 i. Yana bir marta sanab ko'rsatib beraman. 1 i 2 i 3 i 4 i. Bizda la notasi ochiq simda va si notasi la simidagi ikkinchi pardaga to'g'ri keladi. Bunda la si la si la si. 3 marotaba la si la si la si notasini chalamiz. La si la si la si. Ana undan keyin esa do re bor. Aynan do diyez notasi bizda 4-chi pardada joylashgan, re notasi 5-chi pardada joylashgan. La si la si la si do re. 1 i 2 i 3 i 4 i. Keyingi taktimiz esa, men o'ylayman aziz o'quvchilar, o'z oldingizga nota daftarlaringizni qo'yib oldingiz va men aytayotgan notalarni yozib boryapsizlar degan umiddaman. Ana endi mi fa mi fa mi la. Bu mi fa qanday bo'ladi? Mi ismi bizda ochiq sim, fa notasi o'z-o'zidan fa diyez notasiga aylanadi. Mi fa mi fa mi la, ya'ni 3 i 4 i. Bular bizda aynan bu notalar bizda chorak notalar hisoblanadi va chorak notalar 1 i hisobida sanaladi. Ana endi ikkinchi taktimizni o'zini chalib beraman. 1 i 2 i 3 i 4 i. Ana endi sizlarga birinchi va ikkinchi taktni ijro qilib ko'rsatib beraman. Si la si la si do re mi fa mi fa mi la. Hozir sizlarga birinchi va ikkinchi taktni ijro qilib ko'rsatib beraman.
Hozir sizler bilan ikkita taktni, ya'ni etyudimizni ikkita taktni ijro qilib o'rgandik. Ana endi 3-chi taktini ijro qilib ko'rsatib beraman. Xuddi shunday jumla, faqat boshqa notadan qaytarilyapti. Ya'ni la si la si la si do re. Ya'ni 1-chi taktimizni jumlasi faqatgina endi si notasidan takrorlanyapti. Ya'ni si do si do si do re mi. Endi si do si do qaysi pardalarga to'g'ri keladi? La simidagi 2-chi va 4-chi pardalar. Si do si do si do. Ko'rdinglar? Si do si do si do re mi. Re mi notasi esa bizda 5-chi va 7-chi pardalarga to'g'ri keladi. 1 i 2 i 3 i 4 i. Ana undan keyin esa xuddi shu pozitsiyani qo'limizdagi pozitsiyani ushlab pastga tushursak ham bo'ladi. Fa sol fa sol fa re. Ya'ni qanday? Mi fa mi fa mi la edi. Ana endi fa sol fa sol fa re. Xuddi shu jumlani faqatgina boshqa notadan takrorlanyapti. Ya'ni fa sol fa sol fa re. Bu qanday bo'ladi? Si do si do ni xuddi shunday pastga tushiramiz. Bu 2-chi va 4-chi pardalar bo'ladi. Fa sol fa sol fa re ga esa mana la simidagi 5-chi pardani ijro qilamiz. Fa re 1 i 2 i 3 i 4 i. Ana endi sizlarga mana shu 4 ta taktni ijro qilib ko'rsatib beraman. La si la si la si do re mi fa mi fa mi la. Si do si do si do re mi fa sol fa sol fa re. Sol aytganim bu albatta sol diyez. Bu aytganim o'z-o'zidan diyezga aylanadi. Ana endi sanab ko'rsatib beraman. 1 i 2 i 3 i 4 i 1 i 2 i 3 i 4 i 1 i 2 i 3 i 4 i 1 i 2 i 3 i 4 i. Aziz o'quvchilar, sizlar ham uyda xuddi mana shunday o'zlaringiz o'z ovozingizni chiqarib sanab 1 i 2 i 3 i 4 i deb sanab ijro qilsalaringiz aynan o'rganishingiz oson bo'ladi. O'quvchilar, sizlarga uyga vazifa qilib o'sha la minor gammasini uyda yaxshilab ijro qilib o'rganib o'sha vaqtlariga qo'yib, ya'ni o'sha aytganimdek 4 tadan, 3 tadan, 2 tadan zarblar bilan ijro qilib bo'lgandan so'ng vaqtga qo'yib yuqoriga bo'lgan zarblar bilan 5 daqiqa, pastga bo'lgan zarblar bilan 5 daqiqa va shu tartibda jami 20 daqiqa ijro qilib va undan keyin hozirgi o'rgangan Komarovskiy etyudini xuddi shu 4 ta taktini biz sizlar bilan hozirgi 4 ta taktini o'rgandik. Mana shu 4 ta takti va la minor gammasini uyga vazifa qilib sizlarga topshiraman. Shu bilan aziz o'quvchilar, bugungi musiqa darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi musiqa darsimizda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.